Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda adil sudlovni amalga oshirish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish borasida Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlari tomonidan 2022-yilning 5 oyi davomida nikohdan ajratish bilan bog'liq fuqarolik ishlari yuzasidan qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Xususan, joriy yilning 5 oyi davomida Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlari tomonidan 11656 ta ishlar ko'rib tamomlangan. Bundan tashqari 5014 ta sud buyruqlari chiqarilgan. Ko'rib tamomlangan fuqarolik ishlaridan da'vo arizalarining 9115 tasi qanoatlantirilgan bo'lsa, 607 tasi rad qilingan. Shuningdek, 1826 ta ishlar ko'rmasdan qoldirilgan. 108 ta fuqarolik ishlari esa ish yurishidan tugatilgan. Shu jumladan ko'rib tamomlangan ishlarning 1326 tasi nikohdan ajratish bilan bog'liq fuqarolik ishlari hisoblanadi. Ushbu ishlarning 743 tasi qanoatlantirilgan, 366 tasi rad qilingan, 29 tasi bo'yicha ish yuritish tugatilgan, 180 tasi bo'yicha ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu toifadagi ishlarning hududlar kesimida tahlil qilinganda Denov tumanlararo sudida 330 ta, Qumqo'rg'on tumanlararo sudida 249 ta, Termiz tumanlararo sudida 207 ta, Boysun tuman sudida 20 ta, Sherobod tumanlararo sudida 275 ta, Sariosiyo tumanlararo sudida 245 tani tashkil qiladi. Nikohdan ajratish haqidagi ishlarning 485 tasi xotin-qizlarning, 841 tasi erkaklarning da'vo arizasi asosida ko'rilgan. Xotin-qizlar tomonidan berilgan 485 ta da'voning 319 tasi, erkaklar tomonidan berilgan 841 ta da'voning 424 tasi qanoatlantirilgan. Da'vo qanoatlantirilgan ishlar tumanlararo sudlari kesimida tahlil qilinganda Sariosiyo tumanlararo sudi tomonidan 178 ta, Sherobod tumanlararo sudi tomonidan 156 ta, Qumqo'rg'on tumanlararo sudi tomonidan 138 ta, Termiz tumanlararo sudi tomonidan 112 ta, Boysun tuman sudi tomonidan 6 tani tashkil qiladi. Mazkur ishlar yuzasidan 599 ta ishlar bo'yicha taraflar yarashish uchun muddat berilgan. Shuningdek, da'vo arizalarining 270 tasi sayyor sud majlisida ko'rib tamomlangan. Nikohdan ajratish bilan bog'liq da'vosi qanoatlantirilgan ishlarni sabablari oilada xiyonat, oilada spirtli ichimlikning iste'mol qilinishi, oilada farzandsizlik yoki taraflardan birining farzand xohlamasligi, spirtli ichimlik va giyohvandlik vositalarini iste'mol qilishi, oilada er-xotinning xarakteri to'g'ri kelmasligi, oilaviy munosabatlarda boshqa shaxslarning ortiqcha aralashuvi, oila qurishga axloqan, ruhan, ma'nan va jismonan tayyor emasligi, yolg'on yoki asossiz xabarlar, tuhmat, haqorat qilganligi, oilaga qabul qilmaslik, qo'shimcha daromadga ehtiyojligi, ota-onalik vazifasini bajarmaslik va boshqa sabablar asos bo'lgan. Sudlar tomonidan nikohdan ajratish haqidagi ishlarni ko'rish jarayonida ayrim hollarda oila va xotin-qizlar qo'mitasi hamda mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan oilalarni yarashtirish choralari to'liq ko'rilmayotganligi aniqlanmoqda. Shunga ko'ra 2022-yilning 5 oyi davomida sudlar tomonidan yarashtirish choralari ko'rilmayotgan holatlar yuzasidan Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi hamda mahalla fuqarolar yig'inlariga nisbatan jami 68 ta xususiy ajrimlar chiqarilgan. Bundan tashqari, oilalarni saqlab qolish maqsadida Surxondaryo viloyat sudi tomonidan sudlarni ish yurituvida mavjud 15 ta tumandagi jami 1658 ta ajralish yoqasiga kelib qolgan oilalarning ro'yxati shakllantirib, ularni yarashtirish choralarini ko'rish va bu ushbu faoliyatga uzviy hamkorligini yo'lga qo'yish maqsadida Surxondaryo viloyat hokimligi, O'zbekiston Respublikasi prezidentining Surxondaryo viloyatidagi xalq qabulxonasi, Surxondaryo viloyat oila va xotin-qizlar boshqarmasi va Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasiga axborot xatlari yuborilgan. Bevosita sudning ish yurituvida ko'rilayotgan ishlar bo'yicha 23 ta oilalar yarashtirilgan. Bundan tashqari, fuqarolik ishlari bo'yicha sudlari sudyalari tomonidan joriy yilning 5 oyi davomida xotin-qizlar huquqlariga oid 13 marotaba ommaviy axborot vositalariga, aholi va davlat xizmatchilari o'rtasida 99 marotaba og'zaki huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazilgan. Yana shuni aytish lozimki, hozirgi kunda Surxondaryo viloyat sudlari sudyalari tomonidan "Mening mahallam, mening sudyam" shiori ostida joylarda xotin-qizlar huquqlari, oilaviy ajrimlarni oldini olish, fuqarolarning huquqiy madaniyatini yuksaltirish va oshirish borasida
uchrashuvlar, davra suhbatlari va keng qamrovli targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.